erkinlik va g'urur uchun qilingan oxirgi kurash. Abduri Asiya Uyg'ur. Ular bizni qullarga aylantirib etmoqchi edi. Ammo erkin odamlarla qarshilik ko'rsatiladi. Yuqoridagi bir jumla so'z Ikkinchi dunyo urushidagi Yahudi qirg'inchiligidan omon qolgan Polshalik bir Yahudi ayolning so'zi bo'lib, bu ayolning aslimalarini o'qiyotganimda kallamni chirmib olgani ajoyib bir tuyg'u. Meni hayron qoldirgani tarixlarning takrorlanishi. Manga umid bergani qarshilik ko'rsatish imkonidan butunlay ayritilgan Yahudilarning hayot mamatlik kurashga qahramonlarcha atlanish. U Yahudi ayol aslimisida mundaq deydi. Polshaning Varshava shahri osmonida jiddiy signal ovoz anglandi. Cherkov qo'ng'iroqlari jaranglab, ko'chalardagi mashinalar, odamlar o'z o'rnida to'xtashib, sukut turishdi. Butkul shahar buningdan 70 yil avvalgi 19 aprildagi Yahudilar qarshilik harakati uchun ta'ziya va hurmat bildiryotdi. 1943 yil 4-oyning 19-kuni Polshaning Yahudilar rayonida 750 nafar Yahudi fidoyisi ig'ir tipdagi qurollar bilan qurollangan, yaxshi tarbiyalangan muntizim bir Germaniya askarlariga qarshi kurashni boshlagan. Bu Yahudi jangchilari Germaniya natsistlar bilan bir oy jon tikib kurash qilgandan keyin 16 mayga kelganda bu qarshilik harakati Germaniya askarlari tarafidan bostirilib 56 ming Yahudi qo'lga ilingan va ularning ichidagi 7 ming Yahudi o'ldirilib, qolganlari jazo lagerlariga qamalgan. Ayni yillari bu Yahudi ayol shohid 14 yosh bo'lib, yeshi kichik bo'lgani uchun bu harakatdan chekindirilgan va omon qolgan. Bu ayol mundaq deydi. Biz Germaniya askarlariga uturib qo'yganimiz yo'q. Balki istitaklarga uturib qo'ydik. Agar o'zim qaror qilishga mumkin bo'lsa edi, men cho'qim u yerda qilib jang qilgan bo'lardim. Chunki qarshilik harakati Yahudilarning faxri bo'lib, biz bu harakatimiz orqali natsistlarga bizning ular arzu qilgan usulda o'lmaydiganligimizni jakarladik. Bu ayol shu qitimliq qarshilik harakatida omon qolgandan keyin ma'lum bir jazo lageriga qamalgan va Ikkinchi dunyo urushi oxirlashgandan keyin lagerdan omon eson chiqib, Isroiliyaga qaytib, yangi hayotini boshlagan. U yana mundaq deydi. Mening do'stlarimning hammasi o'zlarining qimmatli hayotini taqdim qildi. Hech kim ikkilanib boqmadi. Ularning bundaq fidokorlik ko'rsatilishi dal bizning hur yashay olishimiz uchun edi. Men o'zimni azaldan bir ziyonkashlikka uchirg'ichi deb o'ylamayman. Chunki men izchil qarshilik ko'rsatib keldim. Natsistlar bizni qulga aylantirmoqchi bo'lishdi. Ammo faqat erkin odamlarla qarshilik ko'rsatiladi. 1939 yil 31 avgustda Germaniya Polshaga hujum qilgan bo'lib, bir oyga yetmagan vaqt ichida bu davlatni besib olgan. Ayni chaqda Polshaning poytaxti Varshavaning nupusi 1,350,000 bo'lib, buning ichida Yahudilarning soni 350,000 edi. Germaniya natsistlari Polshada
məxsus Yahudilar rayını qurub, barlıq Yahudilarni bu yerga toplagan. Bu yerning yashash sharoiti intayin nachar bo'lib, taxminan 13 odam bir hujrada yetishga to'g'ri kelgan. Suv, gaz, tok va elektr qatorliqlar kesib tashlangan bo'lib, soğuq, açarchilik va kasallik sababidan bu yerda har kuni 1500 ga yaqin Yahudi jinidan ayrilgan ahvol shakllangan. Mushundaq bir ig'ir sharoit ostida Yahudilarning birdan-bir orzusi hayot qilish bo'lgan. Dal shundaq bo'lgani sabab hech kim Yahudilarning qarshilik harakatlarini elib bora oladiganligiga ishonmagan. Ammo bundaq bir harakat Yahudilarning o'z hayotidan kechib, qo'llariga o'zlari yasagan bomba, Polshiliklarning yer osti tashkilotlaridan setib olgan oddiy tapancha qatorliq qurollar bilan qurollangan 220 nafar Yahudi jangchisining fidokorligi bilan boshlangan. Aslimida Isroiliya Yahudi cho'ng qirg'inchiligini xotirlash o'rnining bir tadqiqotchisi mundaq deydi. Odamning aqli yetmaydigini 3 yillik natsistlarning hukmronligi, ocharchilik va kasalliklardan keyin bu kishilar yana natsistlarning buyrug'iga bo'ysunmaydigan, hatto o'rnidan dast turib qarshilik ko'rsatadigan kuchning bo'lganligidir. Bu kurashda ularning o'z millatini qutqizish emas, balki kurashda g'alaba qilishmi mumkin emas bo'lib, garchi shundoq bo'lsa-mu, hamma narsalardan ayrilgan Yahudilar qarshilik ko'rsatmaganidimi? Baribir har xil amallar bilan natsistlar tarafidan o'ltirib etadiganligini tunib yetgan. Shu sabab shundoqla o'lib ketgandan albatta qarshilik ko'rsatib o'lishni afzal hisoblagan. U chog'larda Polshadagi bu Yahudilarga polshaliklarmi yordam bermagan bo'lib, polshaliklar Yahudilarga ishonmagan. Ayni chog'dagi polshaliklar Yahudilarga ishonmayli qolmasdan, balki Yahudilarni xuddi Germaniya tajovuzchilariga o'xshashla o'zlariga o'rtaq dushman hisoblagan. Men bu qurlarni o'qiyotganimda hozirgi vatandagi Uyg'urlarning ahvolini va Xitoy xalqlarining, garchi Xitoy kommunist hokimiyatining zulmiga qarshi bo'lsa-mu, ammo Uyg'ur xalqini o'xshashla dushman ko'rgani uchun ularga yordam emas, balki hech qanday hisdoshlik tuyg'usidimi bo'lmasligining ayni chog'dagi polshaliklar bilan buncha o'xshashlik borligidan hayron bo'ldim. Yahudilarning ichinishlik tarixining Uyg'ur xalqi ustida qayta takrorlanayotganligini ko'rib turgan vatanimiz Sharqi Turkistonda Uyg'urlar bilan birga yashab o'tgan Xitoy xalqining qo'l qo'shtirib qarab turishi meni to'liq g'azablantirdi. Yahudi qirg'inchiligidan omon qolgan yana bir Yahudining mazkur aslimida degan mundaq bir so'zi menga umid va ilhom ato qildi. Qo'rqinch, yetim qoldirilish qismati kishilarning bir yerga jam bo'lishiga sabab bo'lganida, bu haqiqatanmi kishi tasavvur qila olmaydigan mo'jizlar va baxtga to'lgan minutlar bo'ladi. Bu qitimliq qarshilik harakati bo'lsa, g'urur va orzu, umidlari tortib ilingan kishilarning eng oxirgi hayot mamotliq tirkishi bo'lib, ular o'zlarining natsistlarning tajovuzchiligi ostida
o'zlariga qoldirilgan birdan-bir insonlik g'ururini qo'g'dash uchun kurash qildi. Haqiqiy qahramonlar dal jazo lageridagilardir.